Sizni Tashkent City hududidagi bulvarga gastronomik sayohatga taklif qilamiz. Ushbu restoranlar tarmog'i dunyoning 8 ta davlatida ko'pgina restoranni o'z ichiga olgan. Bu restoran o'ziga xos ta'm tajribasi va jahon andozalari darajasidagi xizmat ko'rsatish sifatiga ega. Assalomu alaykum. Biz hozir Tashkent City bulvarda joylashgan Ko'sha Bashi restoranidamiz. Bu brand Turkiyaning o'ziga xos kulinar an'analariga sodiq qolgan holda tashrif buyuruvchilarga Turkiyaning mashhur taomlari va shirinliklarini taqdim etmoqda. Restoran bir vaqtning o'zida 300 nafar mehmonga xizmat ko'rsata oladi. 1995-yilda ochilgan Turk restorani poytaxtimizda 15-iyuldan o'z ish faoliyatini olib bormoqda. Restoran interyeri ko'rib turganingizdek sharqona stilda va yorqin ranglar uyg'unligida amalga oshirilgan. Bu yerda siz qulay va iliq atmosferani his qilasiz. Gavrek kebab. Yogurt va pomidor sousi bilan mangalda tayyorlangan kunjutli kebab. Noodatiy turk taomi gavrek kebabga gap bo'lishi mumkin emas. Lavashimizda kunjutni qovurilgan, mazasi me'yorida, ozginagina achchiq yaxshi ko'radiganlar uchun ayni muddao. Tavuk shashlik. Maxsus marinatlangan tovuq bo'lagi va piyoz halqalari. Yengil va to'yimli taom sevuvchilar uchun mangalda tovuq shashli mazasi gap bo'lishi mumkin emas. Tarbiyali shish. To'g'ralgan va maxsus marinatlangan qo'y go'shtidan kabob. Turk taomlarining eng ajoyib turadigan xislati bu bitta taomda har xil mazza uyg'unligini his qilib ko'rishingiz. Achli Ko'sha Bashi kebab. Mayda to'g'ralgan va turk ziravorlari bilan marinatlangan maxsus qo'y go'shtli kebab. Tatib ko'rishingizdan tavsiya qilib qolaman. Fistikli kebab. Turk ziravorlari bilan marinatlangan xandon pista bilan mayda to'g'ralgan qo'zichoq kebobi. Kebab ichida xandon pistani tatib ko'rganmisiz? Fistikli kebabni bir marta bo'lsa ham kep tatib ko'rishingizni tavsiya qilib qolaman. Beyti kebab kuzu. Lavash xamirga o'ralgan qo'y go'shtidan tayyorlangan mazali kebob. Beyti kebab, mashhi zo'r, sochni ta'mlari ham priyatni achchiq, qanaqadir yoqimli ta'mi bor. Menga yoqdi zo'r. Chitir tavuk kanat. Yog' va turk ziravorlarida marinatlangan tovuq qanotlari. Chitir kebab, tovuq qanotlari ko'ramiz. Yumshoq. Mangalda pishgan sezilyapti. Zo'r, yumshoq. Yaxshi chiqqan. Pirzola kuzu. Qo'y go'shti, zaytun moyi va turk ziravorlari bilan qovurilgan pirzola. Og'zini erib ketadi. Yumshoq. Yaxshi turk ziravorlari bilan juda shirin chiqqan. Jigar shish, to'g'ralgan marinatlangan mol jigari. Bu taom mavsumiy hisoblanadi. Mangalda pishgan bu ham. Sochni. Tarsusi kebab. Piyozli maxsus Ko'sha Bashi kebobi. Boshqacha ta'm zo'r. Yumshoqligi gap yo'q, lekin titirib ketyapti. Chaynamasini oldim. O'zimizning qiyma shashlikdagi o'xshayapti ko'rinishdan, lekin ta'm umuman boshqacha. Turk millatiga mansub
bosh oshpaz tomonidan tayyorlangan lazzatli taomlar tatib ko'rishingiz. Sharqona muhitdan zavqlanishingiz hamda xushmuomala va e'tiborli xodimlar xizmatiga baho berishingiz uchun Koshebashi restoraniga taklif etamiz.